Арқадағы Түркменистанда Алабай ит шарафыға яңғы байрам тасыз етті. Түркменистан Республикасы президенті Гурбангулы Берді Мухаммедов Алабай иті шарафыға мамлекетті яңғы байрам күніні жари еті шақыда қарар қабул қылды. Түркмен Алабай байрамы апрел ойының хар соңғы якшан басыда. Милли ахалтекин оты күні білан бірге нишонланады. Бұ хақта Түркменистан телевидениясы хабар берген. Өткен елі ноябр ойда Берді Мухаммедов Ашхабодта Алабайның олтын хайкалыны тантанали равишта ұчып бергенді. Хайкал экранли постаментке орнатылген. Ачылыш маросымыда ұшбу затлы итлер іштірокіда видеороликлар экранда намайш етілген. Түркменистан президенті Гурбангулы Берді Мухаммедов Алабай итлер ішқыбозы. Мамлекетке ташриф бюрген көпләп нүфузлы мехмонларге сауға сифатыда Алабай затлы итлер тартық етші ан-ана түсіге кірген. Как назовем? Байден соғықтан қиналай өткен ақш аҳолисига қўшимча маблағ ажратади. Ақш президенти Джо Байден Оклахома штатида қор бўрони сабабли фалокат юз берганини эълон қилди ва штат аҳолиси учун қўшимча маблағ ажратилишини тасдиқлади. Ta'kidlanishicha, Oklaxomaning 16 ta okrug aholisi va shtatdagi kichik korxonalar qo'shimcha to'lovlar oladi. Qabul qilingan musibat to'g'risidagi deklaratsiyaga muvofiq hududdagi barcha okruglar infratuzilmani ta'mirlash va qishki ob-havo ta'siri bilan bog'liq xarajatlar uchun davlat yordamini oladi. Xuddi shunday choralar AQShning Texas va Louisiana shtatlari uchun ham qabul qilingan. Avvalroq Texas shtatida taxminan 9 million kishi yoki shtat aholisining 3dan 1 qismi sovuq harorat tufayli ichimlik suvi muammosi duch kelayotgani haqida xabar qilingan edi. Bayden kuchli qor yog'ishi sababli Texasni tabiiy ofat zonasi deb e'lon qilgan. Ot izini toy bosar. Lukashenkoning o'g'li otasining lavozimini egalladi. Belarus rahbari Aleksandr Lukashenkoning to'ng'ich o'g'li Viktor Lukashenko Olimpiya assambleyasi tomonidan Belarus Milliy Olimpiya qo'mitasi prezidenti lavozimiga saylandi. 2019-yildan boshlab Viktor Lukashenko Milliy Olimpiya qo'mitasining birinchi vitse-prezidenti lavozimida ishlagan. 1997-yildan buyon qo'mitaning prezidenti Belarus davlat rahbari Aleksandr Lukashenko edi. Ma'lum qilinishicha, qo'mita rahbari lavozimiga dastlab Aleksandr Lukashenko va Viktor Lukashenko nomzodlari ilgari surilgan. Men yana bir muddatga Olimpiya qo'mitasi rahbari etib saylanishni rejalashtirmagan edim. Sizdan shuni so'raymanki, agar ma'qul kelsa, sizga to'ng'ich o'g'limni topshiraman. O'g'rilik, korrupsiya, pulni suiiste'mol qilish holatlari bo'lmaydi deb va'da beraman. Shuningdek, sportchilar va murabbiylarga nisbatan munosabat ham juda yaxshi bo'ladi. O'zimga kelsak, men sport masalalaridan hech qayerga qochmayman degan Belarus rahbari. Olimpiya uchrashuvida Aleksandr Lukashenko qo'mitaning faxriy prezidenti bo'lishni taklif qilishgan. Biroq respublika rahbari ushbu taklifni muddatidan oldin ko'rib chiqib rad etgan. Vitse-prezident etib Dmitriy Davgalyonov qayta saylangan va birinchi vitse-prezident lavozimini tugatish to'g'risidagi qaror qabul qilingan. Tegishli taklif qo'mitaning saylangan prezidenti Viktor Lukashenko tomonidan kiritilgan. Viloyat hokimliklari 100 nafardan xotin-qizlarning kontraktini to'lab beradi, dedi prezident. Prezident Shavkat Mirziyoyev ayollar orasida ishsizlik masalasini bartaraf etish bo'yicha to'xtaldi. Bir oy muddatda har bir tumandagi bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi tasarrufiga o'tayotgan kollejlarning bo'sh turgan qismini tadbirkorlar uchun o'quv xonasi va ishlab chiqarish sexi tashkil etish uchun 30 yilgacha muddatga imtiyozli ijaraga berish tartibini ishlab chiqish zarur. Bandlik va mehnat munosabatlari vaziri Nozim Husanov viloyat hokimlari bilan birga ushbu yangi tizim asosida joriy yil yakuniga qadar 50 ming nafar xotin-qizni o'qitib, ish bilan ta'minlasin. Bunga bandlik jamg'armasidan 70 milliard so'm ajratiladi. Xalq banki joriy yilda 70 mingga yaqin xotin-qizni tadbirkorlikka jalb qilish uchun 2 trillion so'm kredit ajratilishiga shaxsan mas'ul. Shu kunga qadar bank tomonidan tadbirkorlik kurslarini yakunlagan 4 ming nafar xotin-qizga kreditlar ajratiladi. Oliy ma'lumotli bo'lish istagida bo'lgan, qobiliyati, bilimi bor, lekin taqdir taqozosi bilan orzusiga erisha olmagan xotin-qizlarni rag'batlantirish tizimi joriy etiladi. Ya'ni ota-onasining biridan ayrilgan muhtoj qizlar, boquvchisi yo'q yolg'iz ayollarning kontrakt to'lovini hokimiyat va oliygohlar qoplab beradi. Bunda har bir viloyat hokimi mahalliy byudjet hisobidan 100 nafar, har bir oliygoh esa 50 nafardan xotin-qizning kontraktini to'lab berishga mas'ul bo'ladi. Tanzila Norboyeva ushbu ishlarni tashkillashtirishga shaxsan bosh-qosh bo'ladi, deydi davlat rahbari. Konteynerda yashagim kelib ketdi.
Namangan viloyati hokimi Shavkat Abdurazzoq bundan ro'parosa bir hafta oldin Bunyodkor mahallasiga borib, mahalla aholisi bilan uchrashuvi davomida har kuni shu yerda sizlarga qo'shni bo'laman. Uyim mahalla idorasining ro'parasida joylashadi. Bugun shu yerga konteyner o'rnatiladi va unga viloyat hokimining uyi deb yozib qo'yiladi. Bu yerdagi holatni o'nglab, keyin boshqa og'ir hududga o'tamiz degan edi. Viloyat hokimining bu tashabbusi qo'llab-quvvatlandi. Axir hokimning aholi orasida bo'lishi, ularning muammolarini tanasidan o'tkazib his qilishi bu boshqa gap. Shunda tanasi boshqa dard bilmas degan gapga ham o'rin qolmaydi. Hokimning bunday qaror qabul qilishiga prezidentning Namanganga safari chog'ida Bunyodkor mahalla fuqarolar yig'inidagi 74-chi sonli tayanch punkti binosini borib ko'rgani va mahalladagi holatni tanqid ostiga olgani sabab bo'lgan edi. Qolaversa, Namangan viloyat xalqi deputatlari kengashida viloyat hokimligiga Shavkat Abdurazzoqov nomzodini ko'rsatib, bu yerga bo'ladigan rahbar uddaburon xalqparvar bo'lishi shart. Biz Namanganga munosib insonni tayinlashimiz lozim degan edi. Namanganga loyiq ko'rilgan hokim rostdan ham uddaburon chiqdi, sababi hali hech kim qilmagan tashabbusni ko'tardi. Aholi orasida konteyner olib kelib o'rnatib yashashini ma'lum qildi. Ko'pchilik hokimni oddiygina konteynerda yashashini tasavvuriga sig'dira olmagan, sig'dirolganlar esa qoyilay deb qo'ygani ham bor gap. Oradan ro'parosa bir hafta o'tdi. Tashabbuskor hokim xalq deputatlari viloyat, shahar va tuman kengashlarining Oliy Majlis Senat a'zo saylovi bo'yicha qo'shimcha majlisda yashirin ovoz berish jarayonida 6-chi Serob saylov okrugidan deputat Oliy Majlis Senati a'zosi etib saylangan haqida xabar berildi. Oradan sanoqli daqiqalar o'tib esa hokimning shu kunlarda yashash kerak bo'lgan konteynerning suratlari yashin tezligida tarqaldi va bu ko'pchilik uchun kutilmagan syurpriz bo'ldi. Bir haftada qurilgan bu konteyner o'sha mahallada necha yillardan beri bitmayotgan, suv va gaz ko'rmayotgan hovlilar, nurab yotgan mahalla qo'mitasining binosi, oqlanmagan devor fonida ramziylik kasb etdi. Qiziq, birgina kam ta'minlangan oila 500 ming so'm ajratilishi uchun oylab kutishi kerak, birgina yer olib tadbirkorlik qilish uchun 30dan oshiq hujjat yig'ish asabbuzarligi bor. Bir xonali uyingizni remont qilishingiz uchun kamida bir oy vaqtingiz ketadi. Pul topsangiz usta topmaysiz, usta topsangiz pul. Ammo rahbar uchun pul ham, usta ham, yer ham, vaqt ham hech narsa emas. Bu ixchamgina ammo darchalardek hashamdor ko'rinishdagi hovlida yashagan hokim xalqqa yanada yaqin bo'la oladimi? Yo yana o'sha gap, tanasi boshqa dard bilmas deb yozg'irib yuraveramizmi? Holati og'ir hududlar ko'pligini hisobga oladigan bo'linsa, bunday konteynerlardan yana qanchasi quriladi? Qancha mablag', qancha ish kuchi va vaqt sarflanadi? Buni keyingi syurprizlar orqali bilib olamiz. Agar hokimlarning vaqtincha konteyneri shunaqa bo'ladigan bo'lsa, haqiqiy uylari qanaqa bo'ladi? Bizning ham shunday konteynerda yashagimiz kelib ketdi. Giyohvand moddalarni ichki a'zolariga yashirgan jinoiy guruh qo'lga olindi. Respublikamiz bojxonachilari tomonidan giyohvandlik vositalari noqonuniy aylanmasiga chek qo'yishga qaratilgan tezkor tadbirlar muntazam davom ettirilmoqda. Xususan Surxondaryo viloyatida o'zidan jonli konteyner sifatida foydalanib giyohvandlik vositalarini ichki a'zolariga yashirgancha olib kirishga bo'lgan bir nechta urinishlar fosh qilindi. Surxondaryo viloyati bojxona boshqarmasi Ayritom chegara bojxona postiga piyoda ravishda kirib kelgan qo'shni davlat fuqarosi inson tanasini skanerlovchi qurilma ko'magida bojxona ko'rigidan o'tkazilganida uning ichki a'zolarida yumaloq shakldagi shubhali buyumlar borligi ma'lum bo'ldi. Shundan so'ng shifokorlar ko'magida ushbu shaxsning ichidan 44 dona polietilen o'ramlar chiqarib olindi. Mazkur o'ramlarga sof og'irligi salkam 430 grammni tashkil qiluvchi opiy giyohvandlik vositasi yashirilgan ekan.